Hamma ga assalomu alaykum, sizlar Quyosh TV kanalida, sizlar bilan men Quyosh TV kanalining admini. Hurmatli do'stlar, albatta men iltimos qilib so'rayman, mana shu videoni ayollar va yosh bolalar ko'rmasin. Chunki bu videoda juda ham jirkanch holatlar bor va ana shu ayni mana shu videoni men olib chiqaman, ayrim mana shu insonlar ko'zini ochsin. Bugun jamiyatimizdagi ayni mana shunaqa, mana bunga o'xshaydigan qurf qumursalarni ko'rib, jamiyatimizga har xil bir balo kelishidan qo'rqasan kishi. Albatta mana shu videoda ko'rishingiz mumkin. Bu ayol ayni damda O'zbekiston Respublikasining Buxoro viloyatidagi psixolog lavozimida ishlar ekan. Albatta mana shu insonlarni, mana shunaqa ifloslarni deb jamiyatimiz buzilib ketyapti. Ayni damda mana shunaqa ayrim ayollarga qonuniy chora ko'rilishini biz talab qilamiz. Mana shu videoni ko'ring va albatta o'z fikringizni kommentariyada yozing. Yana bir bor aytaman do'stlar, bu albatta viloyat bozlik bo'lmasin, viloyat ajratish bo'lmasin. U Buxoromi, Samarqandmi, Qashqadaryomi, Surxondaryomi, qaysi viloyat bo'lishidan qat'iy nazar, hammasi bir O'zbekistonga qarashli. O'shaning uchun kommentariyada yaxshi so'zlar yozing. Videoni ko'ramiz. Jamiyatimizdagi barcha bo'layotgan mana shunaqa iflos manqurtlarni deb hamma ayollar yomonga chiqyapti. Sog'omon bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling, hurmatli vatandoshlar.